Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Patrul inspektor Safdor Ashirov bo'laman. Yaxshimisiz? Yaxshi, Familiyam rahmat. Ashirov, ismim Alisher akajon. Hujjatlari joyidami, aka? Joyda. Me'yoriy hujjatlar taqdim qiling, hujjatlarni tekshirish maqsadida to'xtatdim, akajon, sizni. Bodi kamerangizni olyaptimi? Ha? Bodi kamerangizni olyaptimi? O't. Ogohlantirmadingizmi? Yo'q, endi aytaman kuni. Ichki ishlar organlari to'g'risida qonunning 8-moddasiga asosan sizni hujjatlaringizni tekshirib yuboraylik. Bo'ldi. Man удостоверение ham ko'rsatishim kerakmi sizga? Guvohnomangizda. Guvohnomamni? Charchamayapsizlarmi? Kech bo'lganda. Familiyam Mehmonimiz Ashirov, o'tdi. ismim Alisher akajon. Hozir. Sizni ko'rganman, kuzatib boraman. Bundoq bo'libdi. Qarang, Oh, lekin kuzatib boraman. Yomon qonunni gapirib qo'yasiz. Ha? Yo'q, e'tibor berdim. Shu o'sha narsa bo'yicha tortishganingizni ham eslayman. Eslaysiz, u xodim ko'rganmisiz? Ha, Mumkin emas ko'rganman. deyapti. Men qaror aytib bera olmayman, mumkin emas deyapti. Ko'rganman, ha, juda anavi nima deydi, oxirigacha dakansa tirash olib borganingizni ham ko'rganman. E'tibor berganman, juda haqiqatdan ham o'qib chiqqansiz. Tan berdim man sizga. Yaxshi qoling. Charchamang. Sog' Sog' bo'ling, aka. Yuk avtomobil haydovchilarini xursand qilishda davom etamiz. Ushbu ballonlarni sizlarga maslahat beraman. Sababi Siyob Agromash tomonidan sotilayotgan barcha yuk avtomobillarining ballonlariga garantiya beriladi. Agarda sizlar перегруз qilsanglar yo qanaqadir chuqurga tushib ketsanglar, ballonlar yirtilib ketsa, yorilib ketsa, mix kirib ketsa, hattoki sizlarni aybinglar bilan va aybinglar bilan bo'lmagan taqdirda ham Siyob Agromash ushbu balloniga o'z kafolatini beradi. Ya'ni 1 yil kafolat beradi. 1 yil ichida agarda balloningizga qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar shikast yetadigan bo'lsa, yangi ballonga almashtirib beradi.